Respublika maxsus komissiyasining tavsiyasiga ko'ra, koronavirusni uy sharoitida davolashda qo'llaniladigan dori vositalarini topishda, shuningdek tez tibbiy yordam xizmatidan o'z vaqtida samarali foydalanishda yuz berayotgan muammolar yuzasidan aholi tomonidan ko'plab shikoyat va e'tirozlar bildirilmoqda. Xo'sh, bu muammolarga qarshi komissiya qanday kurash olib bormoqda? Umuman yaqin orada bu kabi kamchiliklar bartaraf etiladimi? Muxbirimiz Ruxsora G'afurova shu va boshqa savollar bilan komissiya a'zosiga yuzlandi. Koronavirusga qarshi uyda davolanish uchun hukumat komissiyasi tomonidan nega dorixonalarda yo'q dorilar tavsiya qilindi? Bugun tashkil etilgan brifingda mutaxassis bu savolga javob berdi. Juda o'rinli, juda dolzarb masalani ko'taryapsiz. 100% haqsiz. Bu holatni biz ham kuzatyapmiz va aynan shu jumladan kuni kecha o'tgan kuni, demak, bu komissiya yig'ilishida, hukumat a'zolaridan tashkil topgan komissiya yig'ilishida butun sog'liqni saqlash boshqarmalari hududiy boshliqlariga va shu jumladan Toshkent shahri demak mutasaddi xodimlariga har bitta dorixonalarni inventarizatsiyadan o'tkazish, ya'ni unda qaysi dorini zaxirasi bor, qaysi dori umuman yo'q, qaysi dori kamayyapti va hokazo. Endi to'g'ri o'sha ishni to'g'ri tashkillashtirilmaganligi ham bu asnoda ro'yobga chiqdi. Demak, buni mana shu tahlillar asosida qanday ko'rsatmalar berildi. Mana Toshkent shahri va hududlar sog'liqni saqlash boshqarmalariga hammasiga o'sha ko'rsatilgan dori-darmonlarni zaxirasini tayyorlab qo'yish birlamchi va ularni tinmay nazoratda ushlab turib, o'rnini to'ldirib turish vakolati, ya'ni ko'rsatmasi berildi. Oxirgi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda tez tibbiy yordam kelmayotganligi yoki umuman kechikib kelayotganligi haqida noroziliklar, e'tirozlar juda ham ko'p. Biz buni o'rganganimizda mana kuni kecha birgina Toshkent tez tibbiy yordam stansiyasida 179 ta mashina va 800 ga yaqin tibbiy xodimlar butun Toshkent shahar aholisiga xizmat ko'rsatar ekan va ularda bugungi kunda 300 ta bo'sh vakant o'rin bor va shuning oqibatida tez tibbiy yordam uchun vrachlar, shifokorlar yetishmayapti. Umuman komissiya buni sabablarini biladimi va bu borada qanday ish olib boryapti? Demak, siz haqsiz. Operatorlarni ko'paytirib qo'ygan bilan ularni haliga tushgan zayavkani beradigan odami bo'lmasa yoki o'sha zayavka bilan mashinada yetib boradigan texnika bo'lmasa nima kerak bor bunaqa? Juda ham to'g'ri aytasiz. Mana shu masalalar ham albatta ko'rib chiqildi bu yig'ilishda va kecha o'tgan kuni qo'shimcha tez tibbiy yordam stansiyalarida qo'shimcha tez tibbiy yordam brigadalari ko'paytirildi 10 tadan 15tagacha. Bu bir. Ikkinchidan, o'tgan kuni tez tibbiy yordam tizimiga 50 ta Damas rusumidagi avtomobil ajratilgan bo'lsa, kecha yana 75 ta Damas rusumidagi avtomobil to'laqonli anjomi bilan o'sha yo'lda kelayotganda yordam berishga imkoniyati bo'lgan asbob-uskunasi bilan va shu bilan birgalikda uni demak ishlata biladigan xodimlar bilan ta'minlagan holda taqdim etildi. Xususiy klinikalarda test olinyapti-yu, uni narxi nihoyatda borgan sari qimmatlashib ketayotganligi haqida ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p e'tirozlar bor. Bilasizmi, masalalarni yechimi biravarakay qilish juda qiyin. U balki faqat xayolda osondir. Ko'zni yumib tasavvur qilish, "Men buni qildim, men buni qildim, endi men bu bo'ladi" deb. Buni mexanizmini qadamma qadam amalga oshirish juda qiyin narsa. Buni nazoratda ushlab turish o'zi ham juda ham qiyin narsa. Mana shu birinchi qo'yilgan qadam hozirgi savolingizga bu to'g'ri, kecha ruxsat berildi. Demak, o'sha xususiy klinikalarga bir vaqtda to'xtatib qo'yiluvdi test sinamalari olinishi, ruxsat berilmayotgandi. O'sha test sinamalarini olish ruxsati berildi. Endi mana hozirgi kunda mana bugun shu masala ko'rib chiqildi. O'sha narx navolani ham ko'rib chiqishga ko'rsatma berildi. Xudo xohlasa yaqin kunlarda bu haqda yana gaplashib qolarmiz. Ruxsora G'afurova va Sirojiddin Hoshimjonov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.